uxlab qolish holatlari bo'lmaydi emas, bo'ladi. Yani hech kim xatosiz, prosta tabiiy bo'lishi mumkin. 250 ming coverage, boshqa kompaniya 100 ming coverage qarg'osi. Voqea kelib, treyleri bilan bizantira ko'rgan. Yuk yo'q. Masalan, requirement 2021 freydlarni olinishi kerak. Amerika O'zbekiston emas. Bitta shtatida yoz bo'lsa, bitta shtatida qor, yomg'ir o'z bilasiz. Logistika ko'pchilik ana quick easy money deb o'ylashadi. Chetda o'qib, u yoqda o'rgangan odam O'zbekistonga kelib nima ish qilishini bilmay qoladi. O'zbek yo'nalishini topishim qiyin bo'lib qoldi. Logistikada siz aytganlaridek psixolog ham bo'lishingiz, art of explaining holatiga tushishni bilishingiz kerak. Shuncha odamni taqdiri qo'lida turadi. Ketyapman, oldinga aytib to'xtadim oldiga. Not allowed parking joylariga qo'ygan bo'lsa, o'z uyiga kirib ketadi, chiqsa treyleri yo'q, boshqasi yo'q. Xudo ko'rsatmasin, agar polis chaqirgan bo'lsa, double bo'ladi. Shunaqa holatlar ham ko'p bo'lgan, trakka tashlab ketib, bo'ldi man, abdan. Короче, yo'lda haydab uxlab qolgan, xizmat bo'lgan. Same time mashinada bolalari bo'lgan. Odam qo'lidan keladigan narsa, buning uchun mexanik bo'lish shart emas, diplom kerak emas. Assalomu alaykum. Semauto Builders loyihasining keng sonida o'tiribmiz. Mana safety, fleet and ELD haqida bugun gaplashamiz. Kompaniyadagi yuragi desa ham bo'ladi. Kompaniyani ko'p yillar vizovat qilishiga ham sababchi departamentlardan biri shu fleet bilan safety. Jahongir aka asosan fleet bilan safety tomonini take care qiladilar ancha yillardan beri. Ravshan aka ELD bilan fleet departamentda take care qiladilar. Endi safety bilan fleet bir-biriga bog'liq bo'lgani uchun, misol uchun sizni sohangizni bular ham biladi, bularni nima ish qilishini siz ham bilasiz, bemalol ustozlarimiz. Bemalol javob berib hal qilsa bo'ladi. Hop, Jahongir aka ozgina o'zingiz haqida ozgina gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Semautoga kelishingiz qanaqa bo'lgan? Kim orqali kelgansiz? Nega aynan fleet или safety? Tak, o'zi logistikaga qanaqa nimaga kelganman, nima sabab bo'lgan, qanaqa kelib qolganman. Ma'lum muddat Buyuk Britaniyada bo'lganimdan keyin, qaytib kelganimdan keyin ish topish, ya'ni soha tanlash ozgincha nima deydi? O'zi chetda o'qib, u yoqda o'rgangan odam O'zbekistonga kelib nima ish qilishini bilmay qoladi. O'zbek yo'nalishimni topishim qiyin bo'lib qoldi-da, ya'ni bagobroz bo'lib, uni qilsammikan, buni qilsammikan deb. Keyin shu o'rtog'im aytib qoldi. Ko'zlarimda tracking biznes, logistika, davay o'qiylar deyapti. Mana deb o'qish topdik. O'qish topib, shu logistika kursiga bordik, o'qib chiqdik. Sertifikatlar berishdi, which is useless. Undan keyin ish qidirishni boshladik. O'sha yerda bu narsani aytib o'tib ketmoqchiman, ya'ni shu kursga borayotgan yangi o'sha logistlar kelajakda bitta nyuans bor-da, qanaqadir mantiqsiz bir narsa bor. Qaysiki logistikaga ishga qidirayotganda, masalan, ish qidiryapsiz, masalan, men kursni tugatdim. Ish qidiryapman. Ish qidiryapmanda любой kompaniyaga borsangiz minimum 6 oy experience bilan oladi. Shunaqa. Endi вопрос. Men kursni tugatganman, experience yo'q, hech qayerda ishlamaganman. Endi ish boshlashim kerak. O'shanisi sal anaqaroqda, o'shanga kompaniyalarga men aytgan bo'lardimki, o'quv kurslariga, o'sha logistlarni tayyorlaydigan kurslarga iltimosim bo'lardiki, o'sha experience-ni ham berib, чтобы ular keyinchalik kompaniya borganda, boshqa kompaniyalarga borganda, birdaniga ish boshlab ketishi osonroq bo'lishi, ularning qanaqadir motivatsiyasini ham sindiradi-da. Endi o'ylab qarasangiz, qanaqadir umidlarda borib, imagination, fantaziyalar bilan boradi. Endi bir logistika deb. Oxirgi paytlarda endi hozir unchalik emas, endi 1-2 yil oldin trend edi. Endi logistika desa, hozirgi yoshlarni
trend masalan logistika desa Wow. deyishadi o'shanga o'xshab. Da o'shandan keyin shu logistikaga ish qidirib borganman. Intervyuga chaqirishdi. Da 6 oy experience so'rashdi, obviously. Yo'q bo'lgani uchun ozgincha qiynaldim. Keyin shunaqa narsalar chiqib ketganki, bolalar imенно experience berish uchun o'sha danniy moment logistikada ishlayotgan bolalar o'sha novichoklarni, o'sha bitirganlarni olib, yoniga shogirdlik qilib, masalan 2-3 oyda obviously pulga o'rgatib, o'sha boshqa kompaniyaga borganda bemalol masalan 1 yil yoki 6 oy experience bor deb ayta oladigan qilib jo'natib yuboradi. O'sha yo'lga o'tdim. O'sha yo'lga o'tib, объявление orqali bordim, gaplashdim. O'zingiz haqingizda video olib jo'natib yuboring inglizchada deyishdi. O'zim haqimda jo'natdim. Bo'ldi, keling deyishdi. Telefon qilamiz deyishdi. Bordim. HR o'tiribdi obviously. Boshladi, keyin operational manager kirib qoldi. Operational manager bir vaqtlar o'sha Angliyada birga bo'lgan tanishim chiqib qoldi. Orada ancha yillar ko'rishmaganmiz. Endi o'zgarganmiz, uncha tanimadim, men bitta tanidim. Keyin qarab keyin tanishib qoldik. Keyin nima bo'lsin, mana shunaqa keldim dedim. Hejara, okey, aytmaysizmi? O'z odamingizga unaqa paslava qilmanglar. Ya, shu bilan endi biz nima deydi, kursda tanish bilish o'tib ketdik. Da, kursda o'qiganimizda flitga kirdim, flit boshlandi. Ancha qiziqarliroq bo'ldi. Menga general edi. Flit bilan safety, dispatch bilan update'ga qaraganda yoqadi. Yani не потому что men o'sha yerda ishlaganim uchun emas, umuman olganda. Chunki menimcha endi har xil vaziyatlar bo'ladi. Dispatch bilan update'ni bu meni o'zimning shaxsiy fikrim. Asosan doimiylik, ya'ni bir xil ishlar qilinadi. Standartlar bitta bir xil broker anaqa bo'yicha ketaveradi. Har kuni bitta narsani takrorlayveradi. Fleet bilan safety'da, masalan, fleetni qiziqarli o'tadi. Kuningizda har kuni har xil problema, har xil muammolar. Har xil pakanda. Ha, yo'q. Kerakmi? O'shanga da u qiziqarliroq. Yana bitta fikrim, bu men yana shaxsiy fikrim. Men o'ylaymanki, fleet bilan safety hunar deya olaman-da. Kasb ham hunar. Masalan, dispatcher update'lik kasb bo'lishi mumkin, hunar bo'la olmaydi. To'g'ri lekin. Fleetda masalan, yaxshi spetsialist bo'lib yetishsangiz, bemalol bu degani ya'ni mexanik bo'lib chiqasiz-da. To'g'ri. Ya'ni practical masalan, teorik уже trakda bitta svet yondimi, nimaga yonyapti, nimadan yonyapti, nimaga sabab, qayerni o'chiryapti kerak. Da, ana ko'rmasdan o'tirib shunaqa spetsialist buni bundoq o'ylab qarasangiz, yomon narsa emas-da. Yo'q-da. Zavadnomda ham kasb ham hunar. Ya'ni ana turklarda bitta gap bor, nima deydi? Erkak kishida har bitta hunar bu oltin bilaguzukda ko'rinmaydigan. Kerakli payti ular tillarni buzdirib, masalan, kerakli payti, muhtoj bo'lgan payti ishlataveradi. Xuddi shunaqa erkak kishida qancha hunar ko'p bo'lsa, menimcha yaxshi bo'lsa bo'ladi, yomon bo'lmaydi. To'g'ri. Shunaqa qilib keyin bir ikki yillardan keyin Jahongir akam telefon qilib qoldilar. Bir kun ishda o'tiribman. Jahongir aka Samauto'da main safety specialist. Endi bular asosan UKda bo'ladilar. O'shanga men O'zbekistonga kelganini bilmaganlar. Telefon qo'yib qarasam, anaqa noma'lum nomer, ya'ni tanish bo'lmagan nomer, kim ekan deb desam, shu yerdansan, qayerdasan? Ishdaman, qayerda ishlayapsiz? Logistikada. Yaxshi bo'ldi, kel, men ham logistikadan. Voy, anaqa berish kerak, notis berish kerak bo'lmaydi. Yo'q, kelasan. Shunaqa qilib eski kompaniyamda ular qo'yib yuborish kelishmadi. Ular chunki ularni ham nima deydi, menga yarasha o'ziga yarasha planlari bor edi menga. O'shanga nima deydi, majbur bitta shogird tayyorlab, обычный
2 weeks or 3 weeks notice emasda kamida 1 oy notice berib o'sha shogirdni tayyorlab, o'rnimga odam tayyorlab, oq fotoxona olib, yomon bo'lmasdan yaxshi bo'lib, keyin bu yoqda ish boshladi. Kelsam hammasi o'zimiznikilar ekan. Shunaqa qilib da keyin boshlanib ketdi yo'q. Jahongir aka bilan qanaqa connection? Oila do'stimiz. Angliyada borib keldimiz bo'lgan. Haligacha bor. O'sha yerdan taniymiz. Ya'ni ancha nima deydi, mehnatlari singan, ancha yordamlari tekkan, o'shaning uchun ya'ni ustozimiz. Har taraflama ustozimiz hisoblanadi. Hoji aka deymiz biz. Masalan, biz fleet safety'ga ani boshdan boshlaymiz, ELD dan boshlab olib kelamiz-da ularni. Shu ELDdan masalan, o'sha ELDda ishlayotgan paytida o'sha safety tasklarni berib boramiz. Ular bilishmaydi bu safety taskligini. Lekin oldindan tayyorlab, mindsetga o'tkazib. Mindsetga o'tkazib, fundamentni yaxshilab, olib borib, o'sha safetyga kelgandan keyin bu men odatda qiladigan ishim deb anaqa bo'lib qolmaydi, shokka tushib yoki anaqa o'zini yo'qotib, o'rganish ham tez bo'ladi, qadar yetishib chiqishi ham tezlashadi. Tez bo'ladi. O'shanda boyagi gapimga qaytaman. Bizning fleetda masalan asosan safety ham aralashib ketadi ba'zi ishlarga. Aralash bo'ladi masalan. Misol uchun mana o'zi aslida ba'zi kompaniyalarda safetyni ba'zi ishlarni fleet qiladi. Fleet ba'zi ishlarini safety qilishi mumkin yoki hamma kompaniyada o'zi rullari, o'zining qonun qoidasi har xil. Misol uchun o'sha sizlarda qanaqa? Misol uchun fleet o'zini o'sha traklarni maintenance-ini take care qilib, PTI'lar qilib, trak soz bo'lishiga responsible bo'lsa, plus undan tashqari IRP bilan shug'ullanish, misol uchun plate'lar olish traklarga bu tomonini safety qiladimi yo fleet qiladimi? Ba'zi kompaniyada shuni fleet qiladi. Ba'zilarda safety qiladi. Biz aralash deganimizni o'zi umumiy fleet tasklarga, fleet tasklariga masalan it depends, ya'ni safety ham qilib ketaveradi, masalan IRP boshqasi, dokumentatsiyalarni hammasini mainly ya'ni safety qiladi. Fleet ishi shu dokumentatsiyalarni yig'ib borish, update qilish, masalan up-to-date yo'qmi, чтобы nima deydi, hammasi spot on time valid anaqalar bilan, dokumentlar bilan yurish, masalan kontrolni masalan partly, mostly fleet qiladi. Tushunarli. Misol uchun accident, masalan accident bo'lganda ham yoki incident bo'lganda ham sразу 3 ta department ham ishga tushadi. ELD, fleet, safety. Chunki hammaning o'zining roli bor. Kimdir video beradi, kimdir to'yin chaqiradi. Kimdir dokumentatsiyalarni tayyorlaydi, nima qilishni. O'shanda mainly incident yoki accident bo'lganda safety boshqarib turadi fleetda. Misol uchun yo'lda avariya bo'lganda ham driver uxlab qoldi deb report berish kerak emas. Misol uchun yo'l o'zi muammo bo'lgan yoki yomg'ir bo'lgan, boshqa bo'lgan deb situatsiyaga qarab aytilishi kerak bo'ladi. Weather condition deb aniq qilinadi endi. Evoice qilish uchun. Endi ko'pincha endi uxlab qolish holatlari bo'lmaydi emas, bo'ladi. Ochiq gapirish kerak, chunki ya'ni yashirgan foydasi yo'q. Hamma masalan hozirgi o'tgan podkastimizda ham masalan logistika ko'radi, ya'ni FMCSA ko'rmaydi. Yes, FMCSA ko'rmasa ham logistika ko'radi, tekstur demoqchiman, bo'ladi, bo'lmaydi emas. Endi ko'p holatlarda ham shu ob-havo, weather condition deya olmayman, chunki Amerika O'zbekiston emas. Bitta shtatida yoz bo'lsa, bitta shtatida qor, yomg'ir o'zingiz bilasiz. No mercy. Tornado, o'shanga yetim bo'lib anaqa ishlaymiz, ya'ni remote. Remote bitta state'da ishlamaymiz, hamma state'larga borib OTR. OTR bo'lgani uchun любой joyga borishda, любой vaziyatda, любой ob-havoga tayyor bo'lishimiz kerak.
Misol uchun kompaniyadagi accidentlar misol uchun bo'lishi mumkin. Noxush holatlarni qanday oldini olinadi endi Semauto'da? Tak, endi bu savolingizga masalan oldini olish choralari uchun men yana shaxsiy fikrim bitta aksident bo'lishi kerak edi oldin. O'shanga qarab odam keyin o'ziga dars oladi, xatolar ustida ishlashni boshlaydi. Menimcha o'sha main ruleslar ham o'sha qayerdan o'sha kitobga yozilgan ruleslar ham o'shalardan based on bu o'shadan paydo bo'lganda. Tushunarli. O'shanga o'xshab masalan kompaniyada qanaqa aksident bo'lgan, nima sabab bo'lgan ga o'xshab o'shanga qarab har doim masalan life is everyday school. Da. O'sha bitta anaqada qotib qolmaymizda, masalan kundalik hayotda har kuni bir narsa o'rganamiz. Har kuni yangi standart qo'shilishi mumkin, yangi ya'ni kompaniyadagi va ichidagi masalan o'zini qurollari deymiz. Xatolar bilan biladi, o'sha xatolarga asoslanib, o'shani oldini olish uchun postlar qilinadi, rasmlar qilinadi, driverlarga telefon jo'natiladi, har bitta driver gruppasiga jo'natilib, o'sha driverlar bilan kerak bo'lsa telefonda aytiladi, ehtiyot bo'lgan, masalan, mana bu ob-havo yo'llar mamlaqa bo'lyapti, shamol qattiq bo'lyapti yoki tam yo'l muzlagan. Ehtiyot bo'lgan, shu choralar, ya'ni vaziyatga qarab qanaqa insident bo'lgan bo'lsa, o'shanga qarab ogohlantirish berib chiqamiz. Har bitta driverlarga jo'natiladi, gaplashiladi, aware qilib qo'yamiz. Ya'ni prosta tak bo'ldi, rekordga kiritib qo'yinglar, bo'ldi emasda. Tushunarli. O'shani masalan weekly meeting bo'ladi kompaniyada, o'zaro. O'sha managers meeting deyiladi. O'sha yerda muhokama qilinadi. Masalan, bu hafta qanaqa o'tdi, nima qildi, qani mana bu vaziyatda nima qildik. O'sha vaziyatni bitta describe qilib bera olasizmi? Siz o'sha duch kelgan vaziyat o'sha vaziyat sizga most experience bergan. Tak. Situatsiya. Qaysi birini tanlasam ekan? Third party yoki nima qilgan, damage qilgan sizlarni trakilarni endi ular bilan qanaqa chora ko'rilgan? Har xil vaziyatlar bo'ladi. Endi aksidentda endi ko'proq nima deydi, 3 yoki 4 qismga bo'lsak bo'ladi. Birinchisi o'sha natural, ya'ni hech kim xatosiz, prosta tabiiy bo'lishi mumkin, tabiiy ofat bo'lishi mumkin. Ikkinchisi kontrol qilib bo'lmaydigan. Kontrol qilib bo'lmaydigan. Ikkinchisi faqatgina driver xatosi bo'lishi mumkin, haydovchini. Charchagan bo'lishi mumkin, payqamay qolgan bo'lishi mumkin, bee'tibor bo'lgan bo'lishi mumkin. Experience kam bo'lib yoki anaqa fake experience, ya'ni samaliylik. 6 oy, 1 yillik driver, mana 10 yillik, 8 yillik experience bor deb yoki rostdan ham o'sha 10 yil oldin olgan bo'lishi mumkin CDLlar, lekin 10 yil haydamagan bo'lishi mumkin. Shunaqa driverlarda asosan driver xatosi bo'lishi mumkin. Keyin third party deymiz, ya'ni boshqa taraf. Bizning aybimiz emasdi, boshqa kompaniyani yoki boshqa o'sha trakni, boshqa driverni u bizga nisbatan trak bo'lishi mumkin yoki boshqa bo'lishi mumkin. Ularning xatosi bilan aksident bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunaqa holatlarda masalan oldini olish ko'rib chiqiladi. Nima xato bo'lgan, qanaqa xato bo'lgan. Birinchi o'rinda o'sha video olinadi. O'sha videoda keyin tahlil qilib chiqiladi. Masalan, analiz. Samsaradan ko'riladi. Samsaradan. Samsara juda yaxshi narsa. O'sha samsaradan olib analiz qilinadi. O'sha analiz qilingandan keyin it depends, ya'ni qayerda bo'lganiga qarab, masalan, private propertylar bo'lishi mumkin. Polis kelib hech narsa qila olmaydi. exchange information qilib prosta kelib ikkita driverga exchange information qilib berishi mumkin. Informatsiya almashiladi. Chunki shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, third party bir xil paytda dokument berishni xohlamaydi. Insurance-ga ham. Prosta insurance detailing bergan, men bo'ldi, o'zim mana qilib olaman. Bizlarning masalan ichki nizomdagi qonun qoidalarimizni
o'sha license plate, USDOT, там driver license, da, CDL, insurance details'lar olish kerak-da. Timestamplar. Da, обязательно timestamplar. Har bitta video yoki rasm, accident, incident without timestamp ishlamaydi. Timestamp bilan. Chunki bu plus taraflari, da, ertaga insurance uchun, boshqa third party uchun as a proof, mana shu kuni falonchi soatda falonchi anaqada bo'lgan. Shunaqa vaziyatlar bo'lganki, Georgiyalik, ya'ni gruzin kompaniya driveri bizani 24-yilda bo'lgan accident, bizning kompaniya bilan o'sha third party faulty bo'lgan. Nima bo'lgan, yo'lda ketayotganda trafikda brek bosmagan, u to'xtagan, keyin traksiyaga kelib, orqaga kelib, treyleri bilan bizani trakka urgan. Ya'ni da, yo uxlamagan-u, charchaganmi yoki telefon bilan bo'lib qolgan asosan telefon bilan chalib qo'ygan bo'lishi mumkin. Ya'ni bir qarashda trakka unaqa katta g'ijimlanib yoki katta anaqalar damage ko'rinmagan. Uni o'sha accidentni natijasida masalan butun boshli hud yopilmay qolgan, ochilib qolgan. Damagelari, ichki damagelari ko'p bo'lganda. Yukka nisbatan. Yo'q, yukka emas, trakka. Chunki u trafikda turibdi, orqaga yuribdi. Treyler bilan urganda. O'shanda masalan ularni hozir third party chiqib aytayotdiki, ya'ni bu bunaqa katta damage emas, men rasmlarni ko'rdim. O'sha paytda masalan timestamp ish beradi. O'shanda biz aytganmizki, mana invoice. Masalan, ertasi kuni shopga kirib, olib kelib tuzatilgan. Ya'ni u aytayotdiki, sen menga o'yin qo'ysan, overpriced, ya'ni men bilaman bu fiyatda, men ham anchadan beri ishlayman. Biz ham qilib turamiz deb tipani o'yin qo'yibdi yoki overcharge qilyapti deb o'ylagan. Deb shunaqa holatlar bo'ladi. O'shaning uchun shunaqa holatlarning oldini olish uchun ham o'sha Samsara boyagi timestamp app juda nima deydi, foydali va zarur deb o'ylayman. Kompaniya ancha baribir minusdan oldini oladi. Oddiy kichkina detallar, narsalar. Yani nima deydi, Samsara yana qulaylik taraflari, masalan, kunlik harsh eventlar. Masalan, o'sha driverni oldindan bo'lgan accidentni oldini olish dediku, o'shani masalan kunlik birinchi o'rinda nima qilinadi? Bizi kameralar tekshiriladi. Kamera to'g'ri turibdimi yo'qmi? Uni ma'lum bir pozitsiyasi bor, masalan, shunaqa bo'lish kerakki, ikkita hood mirrorda visible bo'lish kerak. Oldi visible bo'lish kerak. O'shanda masalan yondan, orqadan kelib urgan paytida ham o'sha hood mirrordan bo'lsa ham ko'ramiz deb, ozmi ko'pmi, baribir o'shanda qanaqadir evidence bo'lishga yordam beradi. O'shaning uchun kamerani to'g'irlash, bunda olib qarasangiz pustakdi. Ya'ni driverlarga aytsangiz, qo'shimcha men vaqtim yo'q, hozir haydab ketyapman, lekin o'sha kichkina narsa katta narsaga sabab bo'lishi mumkin, katta yordam beradi. Uni endi driverlar tushunishi sal qiyinroq. O'shanda ham telefon qilib aytamiz, "Voy, baraka topkir. Birinchi o'rinda bu seni xavfsizliging." Birinchi o'rinda. Chunki seni ham oilang bor, boshqasi bor. Ishlayman deb pul topaman deb kelgansan. Deb kirsangiz, o'sha driver tushunishni boshlaydi. Yo'qmaydi. Instead of men kamerani to'g'irlab qo'ygan, qilishib qopti degandan ko'radi. Degan boshqa, u boshqa. U men haydayman, vaqtim yo'q deb boradi. Bunaqasiga borsangiz, unda o'zi ham o'ylab qoladi, ya'ni o'zi ham o'ylab, buni gapida jon bor. Deb chetda safe joyga to'xtab, to'g'irlab, momentum, shu xabar berib, gaplashib,
biz chek qilamiz o'sha to'g'ri anaqa rakursda turibdimi yo'qmi, rangida turibdimi yo'qmi o'shani bilib. И ikkinchisi harsh eventlar, masalan, harsh break bo'lishi mumkin, harsh turn bo'ladi, masalan, stop signga to'xtamasdan rolling stop bo'lib ketib qoladi. Ko'pchilik masalan, driverimiz bor. Men qaradim deydi. Qaradim, mashina yo'q ekan deb o'tib ketdim. Okay, ya'ni bu sen uchun it might work, but endi imagine agar yo'lda officer turgan bo'lsa, допустим, sen mashina yo'q, lekin sen to'xtashing shart. Qonun bo'yicha. O'shanda sen violation olasan, ya'ni. Violation sen o'zingga ham, kompaniya uchun ham. Ya'ni da, zarar. Yaxshi yuk ola olmaysan keyin. Da, undan keyin da har o'sha aylanib kelib hammasi bir-biriga chambarchas bog'ludi, da. Chambarchas bog'ludi. O'shaning uchun o'sha harsh eventlarning orqasidan ham haftalik driverlarni sort qilib qo'yasizda. Kim qanaqa haydayapti, kimga qanaqa trak berishi ham o'shanda foyda beradi. Masalan, yangi trak kelganda to'g'ri kelgan odamga bo'sh driverga berib yuboribmiz-da. Tanlab, chertib o'sha anaqadan o'tgan driverlarni dair. Samsara owner operator bo'lishidan qat'iy nazar, ya'ni lease driver bo'ladimi, ya'ni company driver bo'ladimi, ya'ni shart. Да, tushunarli. И kompaniyani Semauto'da o'zini shopi bormi, или Semauto'ni, ya'ni Semauto degan shopi yo'q, va o'zimizning shop bor. Ya'ni da o'zini Ohio'da, based in Ohio, va in the future xudo xolasa o'zini fleet ochish maqsad bor, yo'q emas. Inshaalloh bo'lib qoladi o'shanda hamda. Bundan tashqari o'zimizning trusted o'sha har doim birga ish olib boradigan shoplarimiz bor. Tushunarli. Nimaga so'radim? Endi baribir track maintenance bo'lgandan keyin, misol uchun Semauto'da nechta company owned tracklar? Taxminan plus minus 100 tacha. Misol uchun company owned misol uchun kompaniya asida full purchase qilinganlar. Purchase qilinganlari 20 taga yaqinroq. Da, 20 ta plus minus. Ularni maintenance qanaqa bo'ladi fleet tomonidan? Siz javob bersangiz. Fleet tomonidan javob beramiz-da. Ularni misol uchun yaroqlilik muddati, misol uchun necha 100 ming maildan keyin uni yurg'izmaysizlar yoki uni sotib yuborinadimi, yoki nima holat bo'ladi? Maintenance yo'lda buzilib qolganda, boshqa bo'lganda, imенно mostly what parts of the tracks misol uchun buzilib qolishi mumkin ko'p holatlarda. Ularni qanaqa fix qilinadi? Bizda company tracklarga asosiy yondashuv bo'ladi. Chunki company track bo'lgandan keyin ularga alohida o'zimiz topgan shoplarga olib kirishimiz kerak bo'ladi. Ularni ham oil change'ni ham biz boshqa tracklarga nisbatan, boshqa lease rent qilinadigan tracklarga nisbatan vaqtida iloji boricha maksimum darajada oldinroqdan oil change'larini vaqtliroqdan qilishga harakat qilinadi. Terms and conditions shunaqa, ya'ni chunki masalan Penske bo'lishi mumkin, Aydar bo'lishi mumkin. Ularning terms and conditions boshqacha-da. O'zlari tekkir qoladi. O'zlariniki, chunki ular deydi nima qilamiz, biz olib boramiz, shopga tashlaymiz. Ular o'zingiz hal qilishadi. Ular aytadiki, biz special oy qo'yamiz, o'shaning uchun ko'p yursa ham hech narsa qilmaydi. Tracklarni o'zini yaroqlilik muddatiga gapiradigan bo'lsak, u tracklar asosan 400 ming, 500 mingga kelib, o'zini sekin o'zi ichidagi problemalar chiqishni boshlaydi. Shu paytlari sekin keyin maslahatlashib, safety akalarimiz bilan, ustozlarimiz bilan maslahatlashib, shu hamma ishlarni bitta dedirga tiqib, yaxshilab o'sha ichidagi narsalarni fix qilib, keyin o'sha sekin exchange qilib yuboramiz, topshirib yuborishimiz. Shu olingan joylardan
exchange qilib o'rniga yangilash bo'ladi. Masalan, 2019 Freightliner olingan bo'lsa, ancha oldin u orada vaqt kelib dispatchlarga ham ta'siri bo'ladi. Masalan, requirement haqi o'zingizlar bilasiz, requirementlar bo'ladi. Masalan, truck yili yoki trailer yili mashinchadan o'tgandan keyin yuk yo'q. Masalan, requirement 2021 Freightliner olinishi kerak. Shunaqa vaziyatlarda har 4-5 yilda shu asosan renew qilinadi. Trailerlarimizda faqat trucklarimiz yaroqli muddatlar. Hamda trailerlarimiz ham shu vaqti kelganda exchange qilinib, yangi yillari eskilarini eski masalan hozir 2009 2010 trailerlar ham bor. Ba'zi kompaniyalar ishlatib yurishadi. Uni ba'zi hollar bo'lib to'qib ketadi, boshqa bo'lib ketadi. Asosan kondishini yomonlarini saralab birinchi yo'llarini yo'q qilib, keyin chunki bir xil eski trailerlar bo'lsa ham, trailerlar eski bo'lsa ham, lekin driverlarga bog'liq. Driverlar yaxshi tutgan driverlar ishlatish mumkin. Ayniqsa ownerlar yaxshi avaylab ishlatadi bir xil ownerlar. O'shalarni keyin keyinchalik yillarni o'zgartirib, o'sha Ohioda asosan olinadigan joylar bor. O'sha trucklarni dilerlarimiz o'shalardan exchange qilib olinadi o'sha. Har 400-500 eskisini sotib berib, o'rniga exchange qiladi. Yangi sotib olinadi. Keyin ba'zida kompaniyalarni o'sha yuk bo'yicha gaplashdik-yu. Yaxshi yuk olishiga ham, yaxshi gross driverlarni grossi yaxshi chiqishiga ham insurance ba'zida sababchi bo'lishi mumkin. Hozir eshitdim yaqinda o'sha o'zimizda ham experiencedan kelib chiqib, ko'p progressive insurance bor kompaniyalarga ko'p broker yuk bermayapti ekan. Chunki progressive ko'p claimlarni yopmayapti ekan, pul to'lab bermayapti ekan. Shu joylarni ham eshitildi. O'shanda kompaniyada insurance tomoni qanaqa Semautoda? Misol uchun brokerlar insurance deb yuk bermay qo'yish holatlari bo'lmaydimi? Tomon qanday qaraladi? Gapingizda jon bor. Chunki misol uchun cargo coverage 100 ming bo'lsa, bitta yuk dispatcher boshqa kompaniyadan, Semautodan telefon qilyapti brokerga 250 ming coverage, boshqa kompaniya 100 ming coverage kargosi. Obviously 250 mingga bera oladi yoki ko'proq narxda ham bera olishga rozi bo'ladi-da. Bu 2000 ga olaman desa, lekin 250 minglik coverage 2,5 mingga berilsa, misol uchun aytib 2200 ga bera oladi. Ular ham nima deydi, o'zbek tilida aytgandek, otini sog'lom qoziga bog'lash holida. To'g'ri. Chunki boyagi aytganingizdek, shunaqa holatlar bo'ldi, eshitdik biz ham. Semautoda bunaqa holat hali uchramadi. Chunki nima deydi, ko'p yillik ishlab kelayotgan insuranceimiz bo'lgani uchun unaqa nima deydi, vaziyatga duch kelmadik, unaqa muammolarga. Chunki har yili it depends, ya'ni yiliga qarab, masalan, bir yilda nechta accident bo'lganiga qarab, incident bo'lganiga qarab, claimlarga qarab, masalan, insurance anaqalar limitlari o'zingiz bilasiz ko'tarilib, pastga tushib har doim o'ynab turadi. O'shanga plus biz trusted anaqa bo'lganimiz uchun, ya'ni necha yillik bitta kompaniya bilan ishlab kelayotganimiz uchun yaxshi offerlar berib, o'sha limitlarni kattaroq qilib qilgani uchun hozirgi kunda unaqa muammoga hali hozircha duch kelganimiz yo'q. Buni yaxshi yuk berishda yoki yuk bermaslikda faqatgina insurance emas, shu butun whole company deydi-ku, hammasi bir-biriga chambarchas bog'liqda. Hammasini performance. Driverdan tortib, dispatch xizmat ko'rsatish, masalan, fleet, safety'si, ELD'si hammasi vaqtida qilganmi, driver uxlab qolmaganmi, kech qolganmi, yo'qmi, o'sha hamma performancelarga qarab ham masalan определять qiladi. Masalan, insuransiz bu yoqda zo'r bo'lib turib, servisiz bir ahvol bo'layotgan bo'lsa ham, masalan, yaxshi yuk ola olmaysiz masalan.
To'g'ri. Freelgard bo'lgan bo'lsa, ochiq bo'lgan bo'lsa. Da pastani kech qolib yoki fake ishlar hamma ham beradi, bermaydi emas. Decent bo'lish kerak. Me'yorida. Me'yorida. yoki o'sha brokerlar noto'g'ri eshitgan bo'lishi mumkin. Masalan, bizda bitta case example qilsak bo'ladi. Bitta driverimiz safety wise bo'lgan caselardan fleet bo'lganimiz uchun biz ham orasida aralashib turib aytishganidek bo'ldik, xabardor bo'lib turamiz. Shu bitta driver fatal accidentda ishtirokchisi bo'lib qolgan. U bizning driver umuman aloqasi yo'q bo'lgan u case'da, lekin o'sha guvoh bo'lib qolgan. U accident fatalniy accident bo'lgan. Da. Bizaniki просто o'shanda ishtirokchi bo'lib qolgan, bizning faultimiz bo'lmagan. lekin bu o'shanda ana brokerlar tekshirayotganda, bitta fatalniy accidentlar bor ekan degan joylari ham bo'lmagan emas. ularni keyin o'sha update team asosan operation manager bilan tushuntirilib, ishlar olib borilib, brokerlarga tushuntirib, nechta brokerlardan keyin o'sha dunyolardan olinib, shunaqa joylari ham bor, safetyga aloqador, safety important rol o'sha tushuntirib berish, proof aytganlaridek timestamp, Prooflar keltirib berib, videolari bilan hammasini ko'rsatib, brokerga doказать qilib bergandan keyin shu hammasini keyin bu ham yuk olishga ta'siri bor, chunki u broker bu brokerni taniydi. Obviously. Bir-biriga hammasi communication juda ham kuchli. Sistemasida ko'rinib turadi o'z databazada. O'sha dispetch tarafdan aytadigan bo'lsak, dispetchlar gaplashib broker bilan yaqin bo'lganda o'sha safety taraflarini tushuntirib ketadigan bo'lsa, boshqa brokerlarni yetaklab kelib, yaxshi yuk olishga foydasi bor deb o'ylayman. Shuning uchun bizda safety tarafdan orada treyninglar ham qilinadi butun timga. Nafaqat safety fleet, safety ELD, o'shanda butun company ham nafaqat o'zimizni safety team hamma taraflama bilimli bo'lgandan ko'ra, butun company hamma taraflama bilimli bo'lganda ancha foydasi kattaroq, sezilarliroq bo'ladi. Chunki bizda update team, dispatch team ham safety taraflama xabarlar bo'lgani uchun brokerlar bilan gaplashishayotganda yoki update berilayotganda o'zligini yo'qotib qo'ymaydi. Safetydan savol chiqib qolsa yoki fleet wise munosib bo'lib qolsa, basic narsalarni check o'z menejer deb o'tirmaydi-da, unda. Let me check, holdga qo'yib yoki fleetga transfer qilib, unaqa narsa holatlar bo'lmaydi. Hal qilib ketaveradi. Chunki o'sha aytib o'tgandek treyninglar bo'lib turadi. Aytganimizdek har xil vaziyatlar bo'lganda, o'sha bo'yiga aytganimdek o'zimizga dars saboq chiqarish maqsadda nafaqat o'sha o'zimizning ELD yoki fleet yoki safetyga emasda, whole companyga. Masalan, har xil treyninglar bo'lib turadi. Masalan, yaqinda o'sha safety wise ham kirib ketadi. Onkolog kelib bizga trening berib ketdi. Tam master class desak bo'ladi. Qanaqa holatlarda nima qilish kerak, tez yordam ko'rsatish, o'shalar haqida tushuncha, masalan, bu nafaqat o'sha driverlar uchun, o'zimizning ichki kompaniyamiz o'zaro, masalan, kompaniyadan har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin, biror mazasi qochib qolishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Ya'ni harakat qilib turib qo'yishi mumkin. Bo'lib turadi. Safety fleet bo'yicha misol uchun men so'ramagan o'zingizlar aytmoqchi bo'lgan qanaqa gaplar bor, mavzular bor, ochilmay qolgan. General things bo'ladigan bo'lsak, ko'pchilik yoshlarimiz, kelayotgan yoshlarimizga nasihatim, logistika ko'pchilik quick easy money deb o'ylashadi. O'shaning uchun ozgincha ishlab keyin ketib boraman, u yoq qilaman, bu yoq qilaman, ozgina dispatchlik qilib. Ya'ni unaqa long term narsa deb qaramaydi. Long term deb qaramaydi, afsuski. Lekin bunda o'ylab, bunda olib qaraganingizda bu juda ham keng tarmoqli logistika, nafaqat bu A nuqtadan B nuqtaga
yetkazib berish emas. Uni ichida boyaga aytganimdek ELD, fleet, safety, tam accounting bor masalanda. Shuncha odamning taqdiri qo'lda turadi. Ha, masalan, men trakka tushunmayman, men logistikada yo'q, bilmayman, men oti buxgalterman desam, buxgalter ham masalan o'zini ustida ishlab, qaysidir levelda o'zini upgrade qilib, accounting bo'lishi mumkin, buxgalter emas, accounting bo'lishi mumkin. Yani next levelga chiqishi mumkin-da. To'g'ri. U trakka tushunish shart emas u. Demoqchi bo'lgan o'sha yangi avlodga kelayotgan ukalarimiz, singillarimizga maslahatimda, endi o'shaning uchun ya'ni sal seriozliroq qarab, butun bir ozgincha research qilishlarini so'rardim. Qaysi sohaga nimaga qiziqaman, qaysi yo'ldan borsam bo'ladi. Chunki hozir boyaga aytganimdek, logistika desa dispatch tushuniladi. Shunday. Birinchi o'rinda dispatch. Shunaqa tushuncha bor, afsuski. Misol uchun ko'chalarda yursam, logistikada ishlaysizmi desa, dispetchmisiz deydi. Hamma dispetchmisiz deydi, misol uchun. Dispetchermisiz. Ular o'ylashadiki, ana dispetchlar oyligi wow. Ancha to'shi kerak. Deydi. Hozir unaqa emas, 1.5-2.000 o'rtacha siz ishonishmaydi o'shanga. Demoqchi bo'lganim boyagi o'sha kasbdan hunar o'rgansa ham bo'ladigan ishda. To'g'ri. Yoki o'sha hunarni bilsa, keyingi kasb. O'tkinchi vaqtinchalik ish emas, ya'ni keyinchalik o'sib undan ham katta natijalarga erishsa bo'ladigan narsa, deymi? To'g'ri. O'shani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Safety'da bo'lgandan keyin, fleetda ishlaganingizdan keyin xolismi, xolamismi, oddiy ko'chada masalan mashina haydab ketayotgan bo'lsam, postlarda to'xtab turamiz yoki probkada to'xtab qolgan paytimizda yonimizdan gruzovoylar o'tib qoladi yoki to'xtab qoladi. Qarab turadi. Ko'zim mana map flip yo'q ekan. Srazu уже birinchi o'rinda tayyorga ko'zim tushadi. Tam iplari chiqib ketgan, simi chiqib ketgan. Ana tam turning signallar masalan bizda anaqa uncha e'tibor berishmaydi. Masalan, liniyani o'zgarayotganda masalan bizda turning signal desa nimaligini bilmaydi masalanda. Maflet yo'q, yo'q. Bir kun ketyapman, oldimda gay to'xtadim oldiga. Meni to'xtatmadi, men o'zim to'xtadim-da, keyin hayron bo'lib qaradi. O'ynani tushundim, yetdim. Orqamda bitta gruzovoy kelyapti. Orqada stop faralari ishlamayapti dedim, tormozlari. Chunki to'xtayotganda svet yonmayapti-da. Chunki orqadan kelayotgan, uzoqroqdan kelayotgan odam payqamay qolishi mumkin-da, chunki bu seriyoz narsa-da. To'g'ri. O'shani aytdim, ana kechasi bo'lsa вообще. Gay xodimi ham takoy turdida, unda o'ylanib, tamam loading bo'lib qoldi. Nima bo'lyapti? Kutmaganda, ya'ni menga уже bu seriyoz narsa bo'lib, уже kimdir hayotida taqdiriga violation o'shanga chora tadbir ko'radimi deb aytgan joyimda ko'pincha постоянный ana o'zim Toshkent viloyatida turganim uchun postdan o'taman. Postdan o'tganimda men ko'pincha anaqa main chorrahada semafor ishlamay qoladi. O'shanda to'xtab, "Oy, baraka topinglar, anta narsa bo'lyapti, boringlar, urqim jo'natib yuboringlar yoki anaqa qilinglar." Bular ham o'ylaydi. Endi ko'pincha universitetga ketayotgan bo'laman, tam ko'nelida ana mashinada bloknot turadi, bundoq qaraydi, anaqa kattaroq ishlaysiz kerak deb ho deyishadi o'shanga. Odam xohlasa xohlamasa mana shunaqa narsalarga e'tibor berib qolar ekanda, ko'ziga uchun kamchiliklar. Anunda qo'shnim o'shanaqa post ishlaydi, anaqada gayida ishlaydi. Aytdim-da, agar niday bo'lman, agar gayiga kirib qolganimda bormi, men gruzovoylarni qiyratardim deb nimaga mana shunaqa desam, sabablarni keltirib chiqsam, mana shunaqa kamchiliklarni ko'rdim desam, dedi, "Okey" dedi, "Siz agar o'sha narsalarni yo'lga qo'ysangiz, bizni gruzovoychilar yig'lab yuborishadi." Hech kim gruzovoy haydamay qo'yadi. To'g'ri. Ya'ni men xohlardimki, o'sha Amerikadagi standartlar inshaalloh bir kun o'z-o'zida ham o'sha 8 ga kirib kelyapti, kirmayapti emas, kirib kelyapti. Chunki mana hozirgi
oddiy pravani anaqani qonun qoidalari masalan Angliyadan copy paste qilib olib kelishyapti-da. Masalan, balli sistemalar bor. To'g'ri. U yoqdan kirib kelyapti masalan. To'g'ri. O'shanga o'xshab tezroq kirib kelsa, Endi buni sababi ham bor-ku. Endi birinchi o'rinda safety ko'ryapmiz, masalan, overweight bo'ladi, ko'pincha ko'rasiz, o'zi qiyshayib manaqa zo'rg'a ketadi. Yonida o'tib ketishga ham qo'rqadi-da odam, ya'ni orqasidan yurishga qo'rqadi, yoni obg'on qilib o'tib ketishga ham qo'rqadi odam. O'shanga qanaqadir standartlar yo'lga qo'yilsa, Yuklarning arzonligida emasmi sabab? endi yuklarning arzonligida bo'lishi ham mumkin, lekin nima deydi, safety first bo'lish kerak. To'g'ri. Bizda safety first degan narsa yo'q-da, unfortunately yani. Money first. Da. O'shanga boshiga tushgandan keyin afsuslanadi, kech bo'ladi. O'shanga men xohlardim-ku, o'sha o'zimizni gurzovochilik, o'sha trak haydaydigan akalarimiz ham masalan o'zini xavfsizligida birinchi o'rinda baribir o'sha non topaman, pul topaman deb yuribdi, oilasini boqaman deb yuribdi-da, o'sha safety regulationslar ham bekorga emasdi. To'g'ri. Ana endi misol uchun yana kompaniyada ham yana plate'lar bor-ku, boshiga temporary beriladi 45 kunga yopishtirib yurish kerak boshqa. U plate'larni ham fleet take care qiladi. Da. Ili safety tomon olib beradi plate'larni. Safety olib beradi, no fleet kontrolda bo'ladi. Asosan shu dokumentlarni o'sha kerakli joydan olib berish va power of attorney, title, 2290 qarab qo'yib olishlarga tushuntirish, ularni o'sha windshield, o'sha loboviy stikloga yopishtirib olishlar, o'sha qanaqa tushuntirish template'larni tashib berdi, driverga как положено. O'sha har bitta instructionlarni berilib, hammasini bizning tomondan qilinsa, olib berish u boshqa tomonlari, safety tomondan keyin bizga yordam beriladi. Ko'pincha broker treylerlar bo'lishi mumkin, masalan, Bobtel borib treyler pick-up qildi, treyler brand new. Number plate yo'q, asosiysi GPS mahali. O'sha brokerniki. O'shanaqa paytlarida safety aralashib, yog'ini fleet kontrol qilib, instructionlar beriladi, fleet bajaradi. Ko'p holatlar bo'ladi, misol treylerlar los bo'lib qoladi, driver yo'qolib qoladi, driver not allowed parking joylariga qo'ygan bo'lsa, o'zi uyga kirib ketadi, chiqsa treyleri yo'q, boshqasi yo'q. U qarasa towingda bo'ladi, yo'q boshqa. Bo'lgan bizda nima bo'lgan, ikkita o'g'ani bir-birini ko'rib qolishgan, bir-biri ketdi manikiga shunday kirib chiqamiz, ovqatlanib choy-poy ichamiz deyishgan. Chiqsa ikkalovini ham trakni ham treylerni ham to'qib ketishgan. 3000 dan taxminan tushsa kerak uni ham. Depends, shtatiga qarab anaqasi to'nlar o'zgaradi. Hozirgi kunda to'yinchilar, ya'ni nima deydi, Qashqar deydimi, O'laksa burgutlarga o'xshagan bo'ladi. Tepada uchib yuradi-da. Bitta o'ljani ko'rdimi, srazi tashlanadi. Hozir to'yinchilar mana shunaqa bo'lib qolganda. Shunaqa, chunki shunaqa billar kelyapti bir xil paytda, ya'ni odam aqliga sig'maydigan 13,000, mayli 80,000 gacha chiqib ketgan anaqalar masalan ko'rdik, eshitdik, masalan o'shaning uchun nima deydi, hazardous anaqalarga chemical material mashinaga hazmatlarga ehtiyot bo'lib anaqa qilish kerak. Ya'ni xudo ko'rsatmasin, agar hazmat bo'lib aksident bo'lgan bo'lsa, utechka bo'lgan bo'lsa, u joyi masalan nafaqat o'sha truck and trailer olib ketish mayli, o'sha to'kilgan joyini birinchi o'rinda bular nima qiladi? Bizda nima? Aksident bo'ldi, supurib ham ketishmaydi. Shunda shishalari ham sinib yotaveradi yo'lda. O'tda unaqa emas, o'tda qanaqa o'sha joyi o'rab qo'yishadi. Chunki chemical to'kildimi? O'sha joyi kelgan spetsialniy оборудование, bitta alohida o'sha ish bilan shug'ullanadigan kompaniya kelib, o'sha joyi kerak bo'lsa o'yib, o'sha tuprog'i bilan, sementi bilan, asfalti bilan qo'shib shundoq olib, disposal o'zini joyi bo'ladi, spetsialniy. Olib borib ana chetroqqa
ko'rinmaydigan bu joyga suv bo'yiga to'kib yuborish yo'q. Да. O'sha o'zini spesialniy joyi Laboratoriya bor. Da, kemasiga olgan. o'sha yoqqa borib dispos qiladigan joylari bor. O'sha yoqqa borib olib kelib, uni o'rniga kelgan tozasini olib kelib, agar o'tda o'simlik o'sgan bo'lsa, xuddi shunaqa daraxtlardan yoki o'simliklarni ham ekib berish kerak bo'ladi. Ekologiyani buzmaslik uchun. Da, o'shaning uchun buni oddiy to'yin qilmaydi, masalan, spilech bo'lgan bo'lsa, xizmat aytadi, men oldin kerakli kompaniya kelib ishini qiladi, keyin men boshlayman ishimni. Bu ungacha men teginish haqqim yo'q deydi. Bu degani soatlab buni kutadi, bu yoqda soat sho'tchi ketaveradi. Da. Xudo ko'rsatmasin, agar polis chaqirgan bo'lsa, to'yin. Double bo'ladi price. Da. Shuning uchun o'sha xizmatlarga juda ehtiyot bo'lish kerak. Juda ham crucial, ya'ni juda ham kolossalniy katta narx keladi, ya'ni. Men yaqinda endi o'rtog'im o'zim safetyga qiziqaman, o'zim ham so'rab turaman, qalay nima bo'lyapti, bitta claim bilan ishlayapman deydi. Короче, yo'lda haydovchi uxlab qolgan xizmat yuk bo'lgan. Same time mashinada bolalari bo'lgan. Trakda uxlab qolgan, accident bo'lgan. Protsessda shunga men yaqin 2-3 kunmi bo'ldi dedi. Polis keldi, boshqa qildi, xizmat yuk, yaxshi yuklaga hech narsa qilmagan, ana portlamay nimadir bo'lib bitmagan. Shunaqa bu keys bo'lganda. Shunga ana xizmat yuk qilayotgan odam, driver ham sal bilimi bo'lish kerak-da, shu bolalarni qo'ymaslik kerak, boshqa qilmaslik kerak. Responsibility ham bo'lish kerak. Da. Uxlab qolgan. No, bizda bu narsaga qattiq qaraymiz, biz passengerlarga. Da safety wise biz passengerga maksimalniy qabul qilmaslikka harakat qilamiz. Har xil qabul qilinmagan u passengerlar chiqarib olgan. Nima qilmagan. Kameradan eshitildi ovozlari, tasvirlangan videoni kirib ketdi. You guys all right? Yeah, we are good. The father ovozlari chiqyapti-da kameradan. Xudo ko'rsatmasin. Hech narsa qilmabdi. Xizmat yuklagan. Bizda maksimalniy shunga qaraladi. Aytganingizdek og'ir keys bo'lar ekanda endi. Da. Nobodo har xil vaziyat bo'ladi, bir xil marta majbur bo'ladi. O'sha o'zini qarindoshi bo'lishi mumkin, turmush o'rtog'i bo'lishi mumkin. Yoki o'g'li bo'lishi mumkin, yoshi kattaroq, ya'ni kids yoki childless. O'shalarga nima qilinadi? Bizda option beramiz. Vaqtinchalik inshuransga qo'shib qo'yish. Yoki xat yozdirib olamiz, что agar nobodo incident anything happens, they're not going to claim. There will be no claim. Puxta bo'ladi. Chunki har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Harakat oyoq ostida deyishadi, ya'ni kutilmaganda narsa bo'lib qolishi. O'sha fatal deydilar, boshqa deydilar. Fatal bo'lsa, bitta driver aybida 100 ta driver kompaniya bilan birga safar qiladi. Kompaniyani yopib yuborish kerak bo'ladi. Yopilib ham ketadi. Ownerlari qamalib ketgan joylarni ham eshitganman, misol uchun 10 milliondan ko'p minus bo'lgan fatalda bo'lgan. U insurans ham yordam bera olmaydi bunaqa vaziyatlarda. Insurans ham yordam beradi. O'shaning uchun nima deydi, ko'pchilik safety deganda qo'ysincha qog'oz boschilik, bosh og'riq yo'q deyishadi-yu. Driverlarga o'sha kerakli yo'l bilan, kerakli usul bilan tushuntirilganda, keyin ular o'sha boyga o'shani anglab yetadi-da. Muhimligini o'sha narsalarga, qonun qoidaga rioya qilish. Art of explaining ham bor, o'shanga tushuntirish kerak. O'shanga misollar keltirib, har xil aniq qilib. Shu joyiga qo'shimcha qilib ketaman. Bizda O'zbekistonda common stereotip deydimi? Ko'pchilik aytib ketganlarga, logistikaga kirganlarda ingliz tilini bilsang bo'ldi. Eplab ketasan, hammasini cho'tga bo'ladi. Bemalol dispatch bo'lib, shuncha yuk olasan deb ko'pchilik mana English Learning Centerlar ham hammasi shunaqa promot qiladi. Mana ingliz tilida IELTS oling,
bo'ldi keyin logistikaga kirib keting anaqa qiling shunaqa degan stereotip bor chunki ancha muncha inglish mana shu inglizga kirishdan oldingi davrlarni eslaydigan bo'lsak nuqul mana shu IELTS topshirayotgan paytda ayni mana shunaqa qilib hammaga logistika boom bo'lgan paytda mana shunaqa qilib promot qilinib kelingan ingliz tili keyin shundan logistikaga поток juda ham ko'p bo'lgan deb o'ylayman shu yoqda man sezgan narsa o'zimni eksperiyensimdan kelib logistikadagi karyeramni boshladim to hozirgi darajamgacha chiqib olganimcha narsani tushunganimni aytaman desam bu logistika sohasida bitta ingliz tili bilan hamma ishingiz bitmaydi chunki bu logistikada siz aytganlaridek psixolog ham bo'lishingiz kerak art of explaining driver holatiga tushishni bilishingiz kerak empathy o'sha driver jahli chiqib turgan bo'lsa siz o'zingizga masalan rasam yoki nimadirlar kerak bo'layotgan bo'lsa sal keyinroq yoki o'zingizni hissiyotlaringizda sal driver holiga tushib driverni ham tushuna bilish sharoitdan chiqib chunki bitta sizni driver bilan munosabatingizni orqasidan driver accident bo'lib ketishigacha jahlda haydab accident bo'lib ketishigacha borishi mumkin masalan keragidan ortiqroq push qilib yuborsangiz shu joylarga ham dispetcher yuk qilmasligi mumkin trakka tashlab ketishi mumkin shunaqa holatlar ham ko'p bo'lgan trakka tashlab ketib bo'ldi man I'm done I'm fed up bo'ldi man bugun to'xtadim qidirib samolyotlarda boshqa u keyin muammo ofisdagilar keyin borib samolyotlarda olib kelib trakka u juda ham expensive cost shuni o'ylagan holatda ham masalan bu xil driverlar mana polite bo'lish communication qilish kerakda safetydan actionlar ham shunaqa take qilinadi masalan driver asabiyroq driver yoki sal pulga o'chroq driver u charge bo'lsa masalan ko'tara olmaydigan driverlar bo'lishi mumkin driverdan holatidan kelib chiqib mana way stationga kirdi violationlar oldi keyin u safety tomonidan charge bo'linadi u charge bo'linishidan oldin u driverni analiz qilinib даже u yomon holatlarga kelib qolishi mumkin даже prediction oldindan seza bilish oldindan actionlarni oldindan prevent qilishni bilish skill'lari ham kerak bo'ladi safety fleetda ham oldindan ko'ra bilish o'shaning uchun kattalar bilan gaplashib ofisga borib gaplashtirib keyin tushuntirish charge oldindan aytib qo'ymasdan face to face tushuntirib oldindan aytib qo'ymasdan shunaqa joylari ham bor man o'zim lично qancha shogirdlar yetishtirdik o'zimiz ham shogird bo'lib yetishib chiqdik o'zimdan keyingilarga maslahat berardim logistikada o'sha faqat ingliz tili emas va boshqa masalan ko'ryapmiz soft skills computer skills o'zim soham ITdan kelib chiqib aytamanki hozir ko'pchilik young generation shu faqat hozir ChatGPT degan narsa chiqqan o'shanga hozir ruju qo'yib qo'yishgan hozir hamma ответlarni hamma responslarni o'shandan olaman deb unaqa o'rganish bo'lmayapti o'shaning uchun maslahat bergan bo'lardim miyasini ishlatmayapti o'zini vaqt ketkazib o'rganib opit yig'gani yaxshiroq kompyuterning bilimlarini masalan kompyuter MS Office oddiy narsa o'shani ham o'rganishni boshlab logistika kirgan yaxshi chunki logistikada boshida man ELDdan boshlaganman ishni o'zim BOLlar qilish o'zimiz bilamiz BOLlarni to'g'irlash Photoshoplar bilan ishlash har xil o'zimiz ishlagan dizayning ishlari dizaynlar har xil narsalarga duch keladi shuning uchun faqat ingliz tili ekan faqat logistika ekan deb kelayotgan boshqa logistika sohasiga anglizga yordam bera olmaydi qancha kuchli bo'lsa ham logistika sohasiga kirib kelayotganlarga ogohlantirish bu o'sha editor bo'lish kerak bitta qancha ko'p bilimlaringiz bo'lsa o'shani logistikada ishlata olishingiz shansi ham ko'pda masalan bu bunaqa ish oldin boshqa ish qilib yurgan bo'lsangiz hobbi sifatida u ham logistikada qaysidir joylarda kerak bo'lib qolishi mumkin aytganlaridek safety masalan yo'lda o'zimiz opitimizdan kelib chiqqan holatda bu xuddi case scenario bir xilroq bo'lsa
o'sha qatlador muammoga foydasi solution berishda ancha plus bo'ladi. kelayotgan yoshlarga shu o'z tili ustida qo'ldan kelgancha ishlashni maslahat berardi. Yana boya aytib o'tgandek driverlar bilan masalan gohida o'zi обычно qachon telefon qiladi, driverlar aloqaga chiqadi, issuesi bo'lsa, muammo bo'lsa, problema bo'lsa, o'shanda violation olib qo'ysa yoki ba'zilar aytmaydi ham olsa ham. Yo'q, bir xil aytmaydi-da. Ba'zilar aytadi. Ko'pincha parking tiketlarni ko'pincha aytishmaydi. Kompaniyaga ketib boradi. Da, kompaniyaga keladi baribir. Da, o'shanda men ko'pincha driverlar bilan aytaman-da. Faqat ishim bo'lgan telefon qilmagan, orasiradamda hol-ahvol so'rash uchun ham telefon qilib turgan deb hazillashib, yaxshi muomalada bo'lib, driverlar bilan yaxshi kelishga harakat qilamiz-da. O'shaning uchun bir payt telefon qilganda, nima gap deb seriozdan aniqsiz, yo'q, ish yo'q, prosta o'zim hol-ahvol qilganlar. Keyin oila yaxshimi? Oiladan ko'pchilik masalan ko'p driverlar bilan hech kim menimcha unaqa gaplashmaydi. Hamma ish bo'yicha gaplashadi. Yo'qda o'zbekchasiga olib ketaman-da, uychilar yaxshimi, oilang yaxshimi degandan keyin ana o'sha family anaqasida takoy take care qilarkan deb turgan bo'lsa ham o'sha leveli rezko o'zgaradi, ana o'sha oilasini eslatasiz o'zi. Yaxshi, rahmat so'raganing uchun, yo'q, sekin yumshab kelgan o'sha kechagida masalan yana bittasi telefon qildi. Yo ishim yo'q, o'zim eslabdi. Faqat san qilmaysan-ku dedi, men qilib turaman, mana deb. Muloqotda driverlar bilan baribir muomalani yaxshi qilish kerak edi. Retentionga ham yordam beradi kompaniyada. Ko'proq muddat qoladi. Har xil vaziyatlar bo'ladi. Nima deydi, bad cop, good cop dedi-ku, o'shaning uchun har xil vaziyatlarda o'shaning uchun safety assist please degan joylari ko'p uchraydi. Muammo bo'lgan paytda ular safetyni eshitgandan keyin ular ham sal takoy anaqaroq bo'lib qoladi. Shunaqa. Endi to'g'ri har xil odam bo'ladi, driverlar, zo'r driverlarimiz ham bo'lgan, aka-ukadek bo'lib ketganmiz. Unaqa paytda masalan ishga ham katta foydasi bor-da. Masalan, favor qilish kerak bo'ladi, bu narsalar qilish kerak bo'ladi. Masalan, bir xil driverlar o'zi qila oladigan narsani, masalan, bir xil driverlar bor-da, oddiy narsa. Oddiy narsani shundoq qilib yuborgin, ketasan. Degan joyda amnod mekanik deb turib oladi. Men tushunmayman, men bilmayman. Yo'q. Sensori shundoq olib borgan desa ham, yo'q, oddiy narsa yoki bir narsani burab qo'yish yoki oddiy narsa bo'lishi odam qo'lidan keladigan narsa. Uning uchun mexanik bo'lish shart emas, diplom kerak emas, boshqa kerak emas. O'shani tushunmaydi. Lekin shunaqa driverlar bor, masalan, biz mekanik chaqiramiz turgan joyimizda o'zi harakat qilib o'zim replace qilaman, boshqa qilaman, tayyorlanib to'g'ri. Harakatchan bu. O'shanaqa holatlarda baribir muomala yaxshi bo'lgani yaxshi-da. To'g'ri. Chem men bir xil payti men ko'rib qolaman, shogirdlarimiz bir xil payti asabiylashib ketib qolishadi. Men yosh. Balkim tushunmayotgandir, balkim unga yetib bormayotgandir. Yoki driver holatiga qo'ya olmayapti. Yoki senga tushuntira olmayotgandir deyman-da. O'shaning uchun har qanday holatda, har qanday vaziyatda nima bo'lishidan qat'iy nazar muomalani chiroyli qilish kerak. Shunday. Chunki bari ofisda o'tirib easy. Chunki men aytaman, driver holatiga o'zini qo'ysa, you have no idea u nima his qilayotgani, u qanaqa holatda, in the middle of nowhere. Sen o'zing bo'rilib turgandir orqada. Qorni och, kech qolyapti, gap eshitadi, pul ishlash kerak, minusga kiryapti, oila boqish kerak, boshqa narsalar o'shana bularga masalan nafaqat driverga o'sha o'zimizning shogirdlarga ham shunaqa treninglar berib o'sha driverni maksimal darajada tushunishga harakat qildirib, ya'ni u doesn't matter, u fleet bo'lsin, ELT bo'lsin, dispatch bo'lsin yoki update bo'lsin. O'shanda agar o'sha guvohi bo'lib qolsa ham, navoda mana shiftimda shunaqa narsalar bo'lib qoladigan bo'lsa, ko'pincha o'sha og'ir keladi. Naytda ham boshqa ham bolalarga tushuntirib, chiroyli qilib tushuntiramiz. Ya'ni driverlar bilan kommunikatsiyani yaxshi ushlash, u
kompaniyaga plus bo'lsa plus bo'ladi, minus bo'lmaydi. O'zi umumiy ishi o'zi communication ushlashda onlayn ishlaniladi. Shuni ham eplay olmasa endi need to terminate that guy da. Skilllaridan o'sha o'zini stress management skilllari juda ham kerak bo'ladi va ayniqsa logistikamizda. One of the requirements-ku logistikada stress proof bo'lishing kerak. Yeah. Mana shunaqa asabiy vaziyatlarda o'zini tonini ham ushlab qolish qiyin bo'ladi-da, professionalizm. Multitasking, Qo'lim stress bo'lishi kerak. Sport bilan shug'ullanib boshqa chiqarib olish kerak. clear mind bo'ladi. Minding clear bo'ladi и motivatsiya qanaqadir hayotda motivatsiyang yaxshilanadi. Boshimdan o'tgan, chunki shunaqa holatlar bo'lgan, o'zim hayron qolganman-da. No, endi hozir nima deydi, ayrim vaziyatlarga situations deydi, o'shanga qarab hozirgi holatimga qaramanglar, biz ham vaqtida Xudo xolasa endi bu yoqqa yozib endi harakat qilamiz. Endi Sam Auto Nodar akam o'zi kuzatib turaman. Ular lekin tinmaydi. Baxtiyor aka, ular pastdan endi Tennis, badminton, gym. O'zimiz ofisda ham futbol o'tkazib turadi. Bizdan tim o'zaro masalan futbolga chiqishadi bolalar. Har xil не только faqat yevichar korporativga emasda, Choyxonada sportivniy anaqalar ham bu eventlar ham bo'lib turadi-da. Paintball. Da. Shunaqa. We can end our or is there any other gaplar bo'lsa? Yo'q, menda qo'shimcha qiladigan bo'lsa, marhamat. Qo'shimcha qiladigan bo'lsam, o'zimni background o'qiyotgan sohamdan kelib chiqadigan bo'lsam, Singapurda o'qiyman, IT yo'nalishida. O'sha logistikada bunda kuzatib tursangiz, chetdan daily tasklarni qanaqa qilib yaxshilanish, qaysidir joylarini improve qilish uchun IT juda ham yordam beradi. Shunday. Misol uchun umumiy not only in ELD fleet emas, umumiy kompaniyani, ya'ni kadrlarni key performance-ini ko'rish, KPI'lar qo'yib, ularni analiz qilish, unga alohida platforma, veb-sayt yaratib, kim qanday ishlayapti, qancha value olib kelyapti kompaniyaga, ularni ham misol uchun analiz qilib ko'rib turish uchun kim qanday ishlayotganini IT kerak baribir. Platformalar yaratib, misol uchun CRM sistemalar bo'lishi mumkin kompaniyada, ularni track qilib. Chunki qanday ideyalar bo'ldi? ELD'ni o'zi IT-ku o'zi. ELD'ni o'zi IT-da. Shu to'l charjlarni qanaqa yo'qotish, dispatch nafaqat u fleet bo'lib turib, nafaqat o'zingiz sohangiz hamda boshqa hamkasblaringizni ishini o'rganib, ularga ham o'rtadagi communicationni, masalan, eng qiyin narsa deb o'ylagan narsam bu logistikada o'zaro departamentlar orasidagi communicationni balans qilib turish. Chunki bu yerda track issue bo'lib turgan bo'lsa fleetda, bu yerda dispatchlar yuklayotgan bo'lsa, track holatidan bilmayotgan bo'lsa, bu yerda brokerga "Davay, reja kepim bor, davay, ketyapman, davay." Zo'r raytni berdi, bu yerda va'da berib, endi qiynalib kuni bo'yi asabda kelib, olgan yukini bu yerda keyin update chiqib ishi bo'lib tursa, yurmasa not starting deb tursa keyin o'sha eng qiyin communicationni hozir hamma Telegram ishlatadi. O'shani improve qilish uchun o'rganib olgandan keyin botlar bilan yoki boshqa status update qilish uchun chatlarni yo'li bilan improve qilishni ideyalarni o'rganib rivojlantirish bu ideyalari bor. Shu projekt ustida ishlanyapti IT. Da. Yaqinda bizning o'zimizni kompaniyamizga kirib keldi. Hozir RT ishlatardik. Hozir Data Track degan app kiritib keldi. Unda hozir GPT funksiyalari, AI ancha funksiyalarni yaxshi bajaryapti. Invoicelarni shundoq kiritsangiz, hamma to'ldirib beradigan joylari, tekshiradigan joylari, tasdiqlar. Ruchnoy kiritish kerak edi, masalan, data, component name, vendor yo hammasida hozir olib shunday borib tashib yuborsa o'zi tartibsiz. Kamchiliklari bor, no, ancha foydali, vaqt tejaladi.
и productivity. Da. Vaqtingizni boshqa foydaliroq narsaga sarflab. Da. Shunaqa qilib. Shu. Shu qancha kompaniyaga foydasi tegadigan ishlarni qilsangiz, shu improve qilishga, har bitta task managementni yaxshi qilishga applicationlar yoki o'zingizdan ideyalar bo'lsa, bizlarning kompaniyada ham yaxshi support qilishadi bunga. Agar ideya bo'lsa, bo'ldi, bos, biz supportdamiz. Da. Muhimi o'sha ustida o'zing To'xtab qolmasin. ideyani ustida o'zing shakllantir deyishadi bosslar. Approve berib, har doim supportda bo'lishadi. Da. O'sish xohlagan odam o'z ustida ishlash kerak deb o'ylayman. Shunday. Bo'ldi, men dispatch bo'ldim yoki men safety yoki men manager bo'ldim degan narsa bo'lishi kerak emas. Ko'pchilikda shunaqa lekin. Bo'l, pul topyaptimi, qotib qoladi. Inson zoti shunaqa. Boshqa narsa komfort zonga kirgandan keyin komfort zondan chiqish juda qiyin. I don't need fleet, I don't need safety. ya'ni Spain olib o'tiraman bo'ldi. Masalan, shu ham yetadi menga. Deyish noto'g'ri. Da. Shunday. Hammaga omad. Ishlarga rivojlangan rahmat shunchalik bizani taklif qilib, vaqtinglarni ayamasdan. Sizlarga ham rahmat vaqtinglarni ajratganinglar uchun. Hammaga manfaatli bo'ldi deb umid qilaman. Inshaalloh. Memoryga save qilib qo'yamiz bu videoni. Bo'ldi. Thank you so much. Rahmat. Bo'ldi.